11 million. 11 million. 11 million so'm. 95 bo'lishlar ekan. 11 million so'm. Nechi pul olibdi? 53 million so'm bo'ldi. 13 million so'm bo'libdi aka. Pul olibdi aka? 15 13 yarim. To'g'ri yuring, to'g'ri. 13 yarim bo'libdi. 1 metr qo'sh ekan. Yo. 17 million 600 bo'libdi manzaramiz. 33 million bo'libdi. Pul bo'ldi? 100 ming kam 15. 100 ming kam 15 xonajin. Xonajin. Biri 16, biri 17 atrofida. 31 million. 31 million bo'libdi aka. 35 million ekan. Nechi pul ekan bu? Nechiga nechi pul? 35 deyapti. Nechi pul deyapti ekan? 40 million deyapti. Nechi pul bo'libdi? 24. 24 yarim bo'libdi. Pulli bo'lsin. Nechi pul bo'libdi? 15 so'm bo'libdi. Bo'yi 1.10. Nechi pul oldi? 2 million? 2 million so'm bo'libdi. 11 million so'm bo'libdi. 11 million so'm bo'libdi. 13 million 200 ming. Nechi pul bo'libdi aka? Nechi pul bo'libdi aka? 14 million 300. 14 million 300. Nechi pul bo'libdi aka? Yo'q, Dmitrovga. 31 million bitta bo'libdi. Sigir nechi pul bo'libdi aka? 34. Qancha bo'ldi? Yana bolasi 34 bo'libdi. Bolasi xunajin ekan. Bo'g'oz sigirimiz. Nechi pul edi pulini? 17 million bo'libdi. 17 million so'm. Bo'zi nechi pul bo'libdi aka? Bo'zi 13. 13 million bo'libdi. 13 million so'm bo'libdi. Bo'zi nechi pul bo'libdi aka? 14 million. Qo'zicha nechi pul bo'libdi aka qo'zicha? 3 million. Nechi pul bo'libdi aka? Nechi pul bo'libdi aka? 33 ga sotildi. 33 ga sotildi. Aka bo'ylari 35 140. Nechi pul bo'libdi? 33. 33 million so'm bo'libdi. Qo'zilar nechi puldan oldi aka? 3 ta. Pul bo'ldi? 100 ming kam 15. 100 ming kam 15 xonajin. Bo'ylari biri 16, biri 17 atrofida. Nechi pul bo'ldi aka? 30 million bo'libdi. Sigirlarimiz.